Iftixor bo'ldi champion. Yoshlar jo'shdi, yurak yon. Maydonda olovli jang. G'alabaga yetdi tong. Zayniddin, Asliddin, posbonlar baquvvat. Kasilyas, Bufonday darvozada qudrat. To'p ursa ham kuch bo'la kelgan. Devordek turadi, hali gol o'tmagan. Ne'mat Ramosdek temirdek mustahkam. Hujumchilar tetrar, yo'li berkitilgan. Farhod Husanovdek shiddat va qudrat. To'qnashgan raqibga yo'q rahm, shafqat. Bobur Hakimi chaqqon, ildam. Raqiblar to'xtata olmaydi ham. Zuriddin Karvahal yurak va kuch. Maydonda oxirgacha jang qiladi u kuch. Bunyod Pedri sehrli paslar. Jamoa yuragi, mag'lub etmaslar. Bobur Rodrigo hujumning o'qi. U gol ursa, jim bo'lib qoladi stadion. Donnarumma Madali Ronaldo kabi maydonni yondiradi, uzoqdan gol urib. Dilmurod Mbappe tezlik, epchillik. Raqibni ortda qoldirib, yaratadi mo'jiza. Sardor Vinicius dribling, shijoat. Maydonda shovqin yorishar har saf. Nodirbek Bellingham haqiqiy yetakchi. Har bir hujum g'alabaga eltuvchi. Oldinga, do'stlarim, yana g'alaba tomon. Qirqquduq jangda 22lik O'rmontol bir tanu jon. Bu jamoa bir tanu jon. Mardonlarcha faxr bilan qo'llab-quvvatlab maydonda. Muxlislar bizlar bilan. Nodirbekning zarbasi g'alabaga eltadi. Yordamga yetib kelar Shahzod Ilyos Ulug'bek. Qalqon bo'lib maydonda nomimizni tarataylik. Iftixor deb dunyoga g'alabani ko'rsataylik. Biz yulduzlar, biz chempionlar. Maydon qizir, biz chiqqanda. G'alaba ruhi doim oldinda. Raqiblar qochadi bilib kuchimizni. Iftixor champion, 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 iftixor champion. Muhammad Ali Ronaldo kabi maydonni yondirar, uzoqdan gol urib. Dilmurod Mbappe tezlik, epchillik. Raqibni ortda qoldirib, yaratadi mo'jiza. Muhammad Ali Ronaldo kabi maydonni yondirar, uzoqdan gol urib. Dilmurod Mbappe tezlik, epchillik. Raqibni ortda qoldirib, yaratadi mo'jiza.